Shuncha ochilib olasizmi? Tish yo'q. Tishlar chatoq-ku. Chatoq shu. Ochingchi. Qanaqadir noqulayliklar bor. Yuzda qiyshayish bor, og'iz oxirigacha ocha olmayman. Ovqat yeganda qarsillash bor og'izda. Bosh og'rig'i вообще dahshat yomon og'riydi. Dori ichmasam qo'yib yubormaydi. Ko'p og'riyapti. Ko'p og'riydi. Dori ichmagunimcha qo'yib yubormaydi. Asabiylashsam, уже сразу og'riq beradi. Вообще gap yo'q. Даже o'zim tishim ham bunaqa emas edi, to'g'risi, вообще yoqdi. Gap yo'q. Qo'llaringda dard ko'rmasin. Qani, qachon keldingiz? Mana o'tgan yili. Bir yil bo'ldi kelganimga. Maniki splint terapiya qildik, implant qo'ydik. Shuning uchun uzoq uzoq uzoqroq vaqt ketdi. Boshdagi Lekin og'riqlar, bo'yindagi og'riqlar. Yo'q, вообще zo'r, to'g'risi, вообще zo'r, идеальный. O'zimga yoqib ketyapti. Rahmat kattakon. Sizlar ham sog' bo'linglar.